Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, qanday, salom. Yaxshimi, aka? Zo'r. Video olyapmiz, aka. Aha. Qarshiliginiz yo'qmi? Yo'q. Yili nechi, aka, mashinani? 2019-yil. 2019. Bosgan masofasi? 110. 110 ming yurgan, ha? 110 Краска qayerda bor? Краска oldi kapotda пятно chasi bor. Oldi kapotda. Qolgan joyiga javob, ha? Qolgan Любой joyiga usta bilan javob, kelib tekshirib. Любой ustaga borib ko'rsin. Motor, коробка, ходовой lar qanday? Motor, коробка, ходовой, hech qanaqa muammo yo'q. Muammo yo'q, ha? Muammo yo'q. Balonlar ham, ana полик lar hammasi. Benzindami bu? Benzin yuradi. Benzinda. Necha pul so'rayapsiz? 100 million. Sal baland aytyapsiz-da. 100 million so'raymiz. Ha? Tabii. Dollarda ayting. Oxiri bo'ladigani 6500. 6500, ha? 500. Oxirgi qaraligani, Taqalgani 6500. taqalgani shu, ha, suyakka. Генеральный bo'ladimi? Генеральный yo'q, генеральный iloji yo'q. Iloji bo'lsa agar Ha, оформить qilib olishsin. Оформить qilib olishsin. Nomer O'sha ayting. Shu uchun ham 6500 qilyapmiz. Ha, shuning uchun sal pulini yengilroq aytdingiz, ha? Yengilroq aytdim, chunki оформить hozir qimmat-ku. Shuni evaziga 6500 deyapman man. Bo'ladi. O'sha Mashina anavilarni- yaxshi ekan. Unaqa mehnatda ezilib ham ketgan mashina emas ekan. Yo'q, hech Nomer qanaqa. ayting. 97lik. 97lik. 228. 228. 59 10. 59 10, ha? Ha. Mana shunaqa arzon arzon, sifatli sifatli mashinalarni bizni kanaldan topasiz. Uning uchun obuna bo'lib, like tugmachasini bosish eslaringdan chiqmasin. Mana mashina ko'rib turibsizlar.